Yaqında mahallamizda uda necha qatim o'g'irlik vaqasi yuz berib, nurg'un odamlarning yon telefoni o'g'irlanibdi. Ha, rost shundoq ish bormi ekan? Ha, yana kelib, hozirgacha o'g'irning hech qanday yepichi topilmabdi. Ozroqmi iz qoldirmabdi-da. Narsalari o'g'irlanganlar behda tutib bo'lyotidi. Agar bu o'g'irlarga o'g'ri degan hikoyani so'zlab berib tarbiya berilgan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Burunqi zamonda Chenshi ismli bir odam o'tgan bo'lib, nihoyatda haqqoniyatchi ekan. Shunga yurtdoshlari uni bak hurmatlaydi ekan. Hammanglarning deganlari o'rinliq bo'lg'ashqa, mening so'zlashimning hojati qolmadi-ku deyman. Meningcha har ikki tarafda savallik bor. Acaba sizning ularni yarashtiradigan bir yaxshi amolingiz bor o'xshamamdi? Men jazoga tortilishga rozimanki, Chenshining tanqidini anglashni xohlamayman. Uning gapi odamning jonidan o'tadi. Gap yo'rg'iltibmi unidan qutulg'ili bo'lmaydi. Shu emasmi? Men nimani xato qilganligimni ta hozirgacha bilolmayapman. Bir yili eg'ir qurg'oqchilik bo'lib, ziroatlar qurib, ocharchilik yuz beribdi. Hey, bu yil ofat bo'lib, hosil ololmadik. Kun bo'yi ot serin yuriyotimiz. Kun ammoq bakmu tas bo'ldi-ku. Qandaqmi qilamiz? Shu emasmi? To'yg'idek tomoqmi yapaqmig'ili uzun bo'ldi. Yomg'ir yog'sa obdan bo'ladi. Shu emasmi? Ha, bu kiyimlarni rostla bek chiroyli tikibsiz. Bolalar, bu yoqqa kelinglar. Sizlarni chaqirtishimda sizlarga deydigan bir necha eg'iz gapim bor. Odam o'zini rag'batlantirishni bilish kerak. Ba'zilar qaramoqqa ancha oq ko'ngilda ko'rinmasimi, ammo asli mohiyatidan eski bo'lishi natoyin. Yomon odatlar odatda o'zining mijoz xarakterini yetildirishga ahamiyat bermaslikdan kelib chiqadi. O'g'izidagi ov odam buning tipik misoli. Begim men xato qilibman. Boy qilgan so'zlaringiz menga qattiq ta'sir qildi. Turqingizdan eski odamda qilmaysiz. Buningdan keyin tayyorga hayyor bo'ladigan bundaq ishni hargiz qilmang. Bilaman, aslida o'g'irlik qilish niyatingiz yo'q edi. Oila sharoitingiz sizni shuningga majburlagan. Yigit, tez o'rningizdan turing. Sizga 2 top shoyi sovg'a qilay. Uni setib, uyingizdagilar bilan bir mazgil turmushingizda qamdab turasiz. Begimning shafoatiga hashqallah. Chenshining so'zlari uni ham boshqalarni ta'sirlantirgan bo'lsa kerak. Shuningdan e'tiboran bu yurtda o'g'irlik voqeasi ikkinchilab ko'rilmoqda. O'g'ri degan bu turaqliq ibora bizga shuni tushuntirib berdiki, jamiyatimizdagi bir qism eski odamlar turmushda bilib bilmay o'ziga nachar odamlarni sindirib olganlikdan mana shunday yomon aql kelib chiqqan. Shunga hammaylar o'zimiz bo'lgan tarbiyani kuchaytirishimiz kerak.